Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videomizga, keyingi elektron qurilmalar videomizga xush kelibsiz. Bu safargi videomizda biz IP kamerani tanladik. Bilasiz, bu faoliyat bilan shug'ullanishimizda ham, ya'ni xavfsizlik vositalari va kameralar va jami signalizatsiya va boshqa qurilmalarni o'rnatish bilan ham shug'ullanamiz, bilasiz. Va bu demak, kameramiz aynan sizga ozgina tushuncha bo'lishi uchun ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu kameramizni keling ochamiz. Bu kameramizda modeli demak, Hikvision kompaniyasiga tegishli 2 megapikselli demak kameramiz. Nimalarimiz bor ekan ichida? Xo'sh, Hikvision kompaniyasi Xitoy kompaniyasi va bu kompaniyaning ichiga HiWatch va yana siz biladigan yana bir nechta kompaniyalar kiradi. Hozir esimda kelmay qoldi va demak, buni ichida ko'rasiz. Demak, kitobchasi, qo'llanmachasi mavjud va demak, siz o'rnatmoqchi bo'lgan joyda demak, mana bu laklinkasini yopishtirib, bemalol kerakli drill kerak joylarini drill bilan demak, teshib olib o'rnatishingiz mumkin. Va qotirishingiz uchun albatta samarizlarimiz ham bor. Bular salgina kichkinaroq, biz odatda bularni foydalanmaymiz. Yaxshirog'ini, qattiqroqini, kuchliroqini foydalanamiz. Xo'p, yana demak, bu ko'cha kameraligi uchun odatda ko'chada qo'yiladi va har xil demak, tashqi ta'sirlardan kabelda himoya qilish uchun ko'chincha demak, qopqochalari bor-da. Demak, buni ham o'rnatish davrlarida videolarda ko'rishingiz mumkin va mana bizning asosiy qahramonimiz kameramiz ko'rishingiz mumkin. Bu kameramiz 2 megapiksel. Hozirgi kunda 2 megapiksellar uje juda ham sifat jihatidan past qarash bo'lib qoldi. Endi o'rtacha odatda 4 megapiksel qo'yamiz. Albatta, davr o'tishi bilan odamlar yanada yaxshiroq narsaga talabi oshib boraveradi. Xo'p, bu kameramiz juda ham qulay kamera va bu ko'cha kamerasi ko'rinib turibdiki, ko'chaga qo'yasiz. Bu buni ichi yaxshi germetik, yaxshi demak, qilingan va yomg'ir, qor va o'rnolarni 50 gradusgacha, minimum 50 gradusgacha va issiqligi ma'lum bir gradislar mavjud. Aniq statistikalar esimda kelmadi va o'shalardan bemalol muammosiz ishlaydi. Va buni uchiga qarasangiz, demak, ikki xil demak, porti bor. Ulanish porti bor. Mana bu RJ45, bu demak, ko'rishingiz mumkin, RJ45imiz bu setovoy port hisoblanadi, mana bu esa tok uchun hisoblanadi. Tok. Demak, siz blok kutaniyasini bunga ulaysiz. Va bu orqali kameralaringizni NVRga ulashga yordam beradi. Endi hozirgi vaqtda o'sha hablarimiz, ya'ni o'rtadagi kameralarni bir-biriga bog'lovchi qurilmalarimiz POI funksiyasi, ya'ni power funksiyasi, ya'ni elektr energiya, ya'ni tokni o'zidan berish funksiyasi yaratilganligi sababli endilikda mana bu blok kutaniya zarur emas. Shuning uchun karobkani ichiga blok kutaniya bermaydi hozirgi vaqtlarda. Chiqarmaydi. Oldin chiqarardi. Blok kutaniyasi ham bo'lar edi bularni. Endilikda. Lekin agar hab qo'yaman desangiz yoki qandaydir holatlar bo'lsa, bunday holatlarda siz bemalol tok blok kutaniya o'zingiz qo'shimcha sotib olib qo'yib ishlatishingiz va mana bu yerdan faqatgina ma'lumot almashishga qilishingiz mumkin. Endilikda hozir esa bitta shu RJ45 port orqali biz demak bemalol ham ma'lumot almashamiz va ham tok berib elektr energiya bera olamiz. Va demak mana bu yerda demak ligrovka joylari mavjud. Ligrovka joylarini ko'rishingiz mumkin. Bolichalarni yechib pastga, tepaga yon boshga aylanadi. Mana bu yerdan aylanadi va xohlagan o'zingizga qulay holatda bemalol olib kelib qo'ya olasiz buni. Juda ham qulay strukturadagi kamera va hozirgi kunda bilsangiz, deyarli barcha joyda demak, Hikvision kameralari egallab olgan. Keyingi qurilmalarimizni ko'rsatishga ishtiyoqman bo'lib turishingizni umid qilib qolardim va keyingi videoda ko'rishguncha.